Endi bugün mana şu internet tarmoqlari ommalashib, mana dinimizi o'rganish borasida ildam qadam tashlayotganligimizni shu ba'zi bir blogerlar, ba'zi bir o'sha muxbirlarni ko'cha-ko'ylarda islom, din, diyorat masalalari bo'yicha xalqimizning o'rtasida so'rovnomalarni uyushtirganligidan ko'ryapmiz. Haligi borib suralarni qo'yib berib, qaysi suradan deyapti, savollar beryapti-yu. Yo'lovchi degan mana Azon TV ni nimasi bor ko'rsatuvlari va boshqa blogerlar ham, muxbirlar ham. Endi birodarlar, aytmoqchi bo'lganimiz shu ijtimoiy so'rovnomalarda, ya'ni internet tarmoqlarida ham shunaqangi so'rovlar, savollar bo'lyapti, ko'cha-ko'ylarda ham bo'lyapti. Shu so'rovnomalardan hozirgi ayrim yoshlarimizning aqidaviy bilimi o'ta sayoz ekani ma'lum bo'lib qolmoqda. So'rovnomalar o'tkazilyapti yoshlar o'rtasida. O'sha so'rovnomalardan hozir mutaxassislar aytayaptiki, yoshlarimizni aqidaviy masalalarda juda ham ilmi sayozligi ko'rinyapti. Yaxshi ko'rgan putbalisi nima yeb ichishini, nima kiyishini, nimani yaxshi ko'rishligini hammasini bilyapti. Lekin iymon nimasi aytib berilmayapti, to'g'rimi? Nechta narsaga iymon keltiramiz desa, uni bilmaydi. Qur'on qaysi payg'ambarga nozil bo'lgan desa, bilmaydigan yoshlarimiz ham bor ekan birodarlar. Sizlar ham ko'rasizlarmi shuna narsalarni? Qur'on qaysi payg'ambarga nozil bo'lgan desa, kerak bo'lsa bilmayapti. Va hokazo. Endi mana shularni ko'rib hammamiz ham mahzun bo'lyapmiz. Iymon, e'tiqod, o'tgan payg'ambarlar va nozil qilingan ilohiy kitoblar haqidagi oddiy savollarga ko'pchilik yoshlar javob bera olmayotgani juda achinarli holdir. Aslida xalqning bugungi kundagi avlodlariga yarashmaydi. Vaholanki bularni bilmaslik va haq bugun bularni bilishlik va haqda e'tiqod qilishlik har bir musulmonman degan kishining zimmasidagi farzi aynidir. Mana shu narsalarni bilish birodarlar farzi ayn. Musulmonman degan odam shu masalalarni bilish kerak. Oddiy-oddiy narsalarni yoshlarimiz bilmayapti. Nimaga? Miyasi band bo'lgan TikTok bilan, Instagram bilan jinni ketdi video olib, tarmoqlarga joylab, lag yig'ish bilan ovora. Fikri xayoli shu. Qanaqangi qilib obunachimni ko'paytirsam, qanaqangi qilib lak ko'paytirsam, qanaqangi qilib mashhur bo'lsam degan buzuq e'tiqod bilan kalla to'li bo'lgan vang. Bunga vaqti ham yo'q u bechoralarni. Salohiyati ham yo'q. Xohishi ham yo'qda aksar yoshlarda. Xo'p. Bu narsa barcha ota-onalarni tashvishga solishi kerak. Ota-onalar bularni ko'rib tashvish qilib yig'lash kerak aslida. Mahzun bo'lish kerak. O'zini o'zi ayblash kerak. O balam, sana aybing emas bu. Bizning aybimiz bu. Ertalab bozorga chiqib ketaverganmiz, kechqurun qaytganmiz. O'rgatmaganmiz biz senga deb ota-onalar aslida tashvish qilish kerak. Lekin ota-onalarda ham tashvishi yo'q. Pul ko'paytirish bilan ovora, uy qurish bilan ovora, dang'illatib bir to'y qilsam, xalqni og'zini ochirib qo'ysam degan fikr va xayol bilan u bechara ota-onalar ham birodarlar band. Mana yuqorida aytdim, tilimiz chiqishimiz bilan yoshlikda hammamiz ham o'sha mana shu narsalarni opoqlarimiz, buvilarimiz o'rgatgan. Og'zingda nima bor, tilingda nima bor deb so'roq-savollar qilib, yosh bola o'rganishga oson usullar bilan o'rgatib qo'yishgan. Hozir endi bu bunga ota-onani endi vaqti yo'qda, aytyapman, ish ko'p, pul topish kerak. Endi farzandlarimizning iymon e'tiqodi borasida oxiratda Alloh taoloning huzurida mas'ulmiz. Buni ota-onalar mana esdan chiqarmasligimiz kerak. Sabab Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum naron" وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون دم مرحمة قيان
Ey iman keltirganlar, o'zlaringizni va oila a'zolaringizni yoqilg'isi odamlar va toshlar bo'lmiş do'zaxdan saqlangizki, unda dag'al va qattiqqo'l Alloh buyurgan narsaga itoatsizlik qilmaydigan, faqat buyurilgan ishni qiladigan farishtalar xizmat qilurlar deb Alloh marhamat qilgan. Ota-onalarga buyurgan, o'zingni ham, ahli ayolingni, farzandingni ham shu jahannam olovidan asragin deb Alloh ota-onalarga buyurgan buni. Lekin ota-onalar bularni esdan chiqarib qo'yib, pul topish bilan birodarlar ovora bo'lib qolyapti. Mana yoshlarimizning ahvoli shunaqa. Endi yoshlar deb ko'p gapirganligim uchun mana ijtimoiy tarmoqlarda ha deb yoshlar durmang, domla, kattalar degan aybi bor, kattalar degan ayting deyapti. Albatta shu kattalarda aybi, birinchi o'rinda o'rgatmagan, ta'lim bermagan, ikkinchisi siz yoshlar ham aqlingizni, farosatingizni ishlatmagansiz. Kallani bo'yinda davomi degansiz, bu aql borligini bilmagansiz. Ana shundan yoshlar deyapti. Chunki kelajak sizniki, hamma joyda bong urilayotibdi. Kelajagimiz yoshlarning qo'lida, palobiston deb gapirilayotibdi. Yoshlarda ahvoli bu. Kattalarda ahvoli bunaqa ota-onalarda. Nima qilish kerak? Kattalarni gapirsa yoshlarni gapir deydi, yoshlarni gapirsa kattalarni gapir deydi. Nima gap gapirishlikdi? Domlalarga o'rgatyapti. Sen kimsan o'zi o'rgatadigan? Uni gapiring, buni gapiring deb. Ha shu xalqda ichidagi muammolarda yechimini topib, bamisoli bu ulamolar, ahli ilmlar, bu tabib birodarlar. Shu kasalingizni bilib, shunga dori tabletka yozib beradi doktor. Bular ham shunaqa. Doktorga borib olib, palondaqa narsa yozib bering deb doktorga aql o'rgatsangiz nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Ishingni qil deydi, xo'p. Keyin nima bo'ladi? Kasalingiz kuchayib ketib, og'irlashasiz. Oxiri o'limgacha boradi-da, yaxshi davolanmasa, to'g'rimi? Endi ulamolar ham xuddi shunaqa, ahli ilmlarga ham ha deb unaqa qil, bunaqangi qil deb e'tiroz bildirib, ahli ilmlar bilan olishaversa nima bo'ladi? Battar bo'ladi deydi. Halok bo'lasiz-da. Dunyoyingizni o'zi yo'qotasiz, oxiratingizni ham yo'qotasiz. Xullas kalom birodarlar, shu e'tiqod masalalari yoshlarimizga o'rgataylik ota-onalar. Mana qancha kitoblar chiqyapti bugungi kunda. Tarjima qilingan kitoblar, mana olib o'qing, tavsiya e'tiqod haqida, e'tiqod durdonalari degan kitob bor. Qarang, bir talibi ilim bor-ku, ilim yo'liga kirgan odam 4 yil, 5 yil arab tilini o'rganib, keyin o'sha kitobni o'qiydi, Badul Amoli degan kitobni o'qiydi. 4 yil, 5 yil umri o'tadi, undan keyin o'sha kitobni o'qirdi. Hozir shuni o'zbekchaga tarjima qilib qo'yibdilar. Shuni olib o'qisangiz, Badul Amolini o'qirasiz. Qarang, osonlikdi. Olib o'qishimiz kerak. Yo bo'lmasa shayx hazratlarini sunniy aqidalar degan kitoblarni olib o'qiylik. Yoki Abdulaziz Mansur shayx hazratlarini aqoid matnlari degan kitoblari bor. Fiqhul Akbar, Imom Azamni Fiqhul Akbar kitoblari, Badul Amolini o'zbekchalari tarjimasini yozganlar. Olib o'qiylik. Ha deb domlalarni kommentariyada g'ibat qilib haqoratlamasdan kitob o'qishga saflaylik. E'tiqodimizni to'g'rilaylik. Bir ahli ilm domla yaxshi gap gapiribdilar. Imomlarga, ahli ilmlarga e'tiroz bildirib, domlalar uni qilyapti, buni qilyapti deydigan odamlarga debdilar. Aytiladigan eng zo'r gap, sen o'zing ilm o'qigin. O'sha imomlarga qanaqangi imom bo'lish kerakligini o'zing ko'rsatib qo'y. Imomlarda ha deb o'qilyapti, bu qilyapti, bu milichotga masalalarga to'xtayapti. Mana shorti haqida gapirib chiqibsan, palonda qapistonda qadayapti. Sen unaqangi durmasdan o'zing o'qigin. O'qi, diplomni olib kelgin. Azharni bitiribki kerak bo'lsa. To'g'rimi?
Kahire'deki İslam Üniversitesi'ni bitirip ki bu mesela Medine'ni tüketip ki yaşattı özümüzün merhatı tüketip ki kim bekle ki iman bulup mihrabdı boşalttı bireliyim minberdi sen yapır biz hatayımızı bilvaliyelik. Şimdi senin yaşın otup koyan bu sebeple farzantini zorlatıp, kayıllatıp, okutup, ahli ilim kılıp koyun, yapırttırken ahli ilim bulsun farzantin kim biz imamlar organeli işinden alıp zor yapıp gene.